Barchangizga assalomu alaykum. 21-asrga kelib video o'yinlar o'zining eng yuqori cho'qqisiga chiqdi desak xato bo'lmaydi. Shunday o'yinlardan biri PUBG qisqa vaqt mobaynida millionlab muxlislarga ega bo'ldi va eng muvaffaqiyatli o'yinlardan biri bo'lib kelmoqda. Lekin ushbu o'yinning qanday paydo bo'lgani va kim tomonidan qachon yaratilgani haqida hamma ham bilmasa kerak. Bugungi sonimizda siz ushbu PUBG o'yini qanday paydo bo'lgani haqida va yana shu kabi qiziqarli ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Agar tayyor bo'lsangiz videoyimizni boshladik. Player Unknowns Battlegrounds, qisqacha PUBG. Ushbu o'yin PUBG Corporation Studios tomonidan 2017-yilning mart oyida Windows operatsion sistemasi uchun chiqarildi. O'yin muallifi esa irlandiyalik dizayner va dasturchi Brendan Green hisoblanadi. Brendan Green ochlik o'yinlari kitobini o'qiganda unga yangi o'yin g'oyasi keladi. Qizig'i shundaki, yangi o'yin yaratish haqida o'ylaganda hali dasturlashdan ham bexabar edi. Shuning uchun u o'yinini yaratish uchun bu sohani jiddiy o'rganishga kirishadi. Ushbu o'yinning konsepsiyasini yaratishda 2000-yilda chiqqan Battle Royale yapon filmidan ilhomlangan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, PUBG'ning to'liq shakli PlayerUnknown's Battlegrounds bo'ladi. O'yin nomi biroz g'alati va tushunarsiz, lekin buning o'ziga xos sababi bor. Dizayner Greenning o'zi ham o'yinlar ishqibozi bo'lgan. O'yinlarda esa u o'ziga PlayerUnknown nomini tanlar edi. Shundan kelib chiqib o'zi yaratgan o'yinga ham ushbu nomni bergan. PUBG anchadan beri eng ko'p o'ynaladigan o'yinlar bo'yicha jahon rekordini o'rnatib kelmoqda. 2017-yil dekabr oyida bir vaqtning o'zida PUBG o'yinchilari soni 3,106,358 kishini tashkil qilgan. 2019-yilning sentyabr oyida esa o'yin o'z rekordini yana bir bor yangiladi. Hozirgi kunda esa eng ko'p o'ynalayotgan 5 ta o'yinlardan biri hisoblanadi. Ayniqsa 2018-yil Android va iOS talqini chiqishi bilan o'yinning muxlislari soni keskin ortib ketdi. PUBG bu jangovar o'yin bo'lib, unda 100 kishigacha bo'lgan o'yinchilar jangovar royalda jang qilishadi. O'yinchilar o'yinga qanday kirishni tanlashlari mumkin. Yakka, juftlikda, trioda yoki 4 kishilik tarkibda. Har qanday holatda ham tirik qolgan oxirgi kishi yoki jamoa o'yinda g'alaba qozonadi. Har bir uchrashuv barcha o'yinchilar samolyotdan 2-2, 4-4, 6-6 yoki 8-8 km xaritada parashyut bilan sakrash bilan boshlanadi. Xarita orqali samolyotning parvoz yo'li o'yin boshida tasodifiy tanlanadi. Bu esa o'yinchilardan parashyut bilan sakrashning eng yaxshi paytini tezda aniqlashni talab qiladi. O'yinchilar davrani hech qanday jihozlarsiz boshlashadi, faqat moslashtirilgan kiyimlardan tashqari. Bu o'yin jarayoniga deyarli ta'sir qilmaydi. O'yinchilar qo'nish bilandan qurol asrahalar, transport vositasi, kiyim-kechak, zirh, dor-darmon va boshqa narsalarni qidirishda turli binolarni va inshootlarni tekshirishlari mumkin. Bu buyumlar o'yin boshida xaritada tarqatiladi va ma'lum zonalarda yaxshi jihozlarni topish imkoniyati bo'ladi. O'ldirilgan o'yinchilar jihozlarini o'lgan joylarda qoldiradilar. O'yinchilar yerga tushgandan biroz vaqt o'tgach xaritada o'yin maydoni bir necha daqiqada tasodifiy joyga kamayib boraveradi. Xavfsiz zonadan tashqarida bo'lgan har qanday o'yinchi zarar ko'rishni boshlaydi. Bu oxir-oqibat uning o'limiga va u uchun o'yin tugashiga olib keladi. Natijada xavfsiz o'yin maydoni tobora cheklanib, o'z navbatida boshqa o'yinchilar bilan uchrash imkoniyatini oshiradi. Uchrashuv davomida xaritaning tasodifiy joylarida qizil zona paydo bo'lib, u yer bombardimon qilinadi. Bu esa ushbu hududda qolgan o'yinchi uchun xavf tug'diradi. Ikkala holatda ham o'yinchilar ushbu voqealardan bir necha daqiqa oldin ogohlantiriladi. Bu ularga xavfsiz joyga yetib olishga imkon beradi. Bundan tashqari vaqti-vaqti bilan samolyot o'yin maydonining turli joylari bo'ylab tasodifiy yo'nalishdan uchib o'tib, parashyutda turli jihozlar joylangan konteynerni tashlab o'tadi. Konteyner yerga tushganda qizil tutunli bomba bilan belgi beriladi. Bu esa qiziquvchi o'yinchilarni jalb qiladi va qo'shimcha qarama-qarshiliklarni keltirib chiqaradi. O'rtacha to'liq davri 30 daqiqadan oshmaydi. Har bir tur oxirida o'yinchilar qancha vaqt omon qolganiga, qancha o'yinchini o'ldirganlariga va qancha zarar yetkazganlariga qarab o'yin ichida valyuta olishadi. Valyuta kiyim va poyabzal buyumlari, bosh kiyimi va shunga o'xshash narsalar sotib olish uchun ishlatiladi. Agar o'yinda g'irromlik qilish ko'rinsangiz, sizga 10 yillik taqiq beriladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. Mana bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ushbu sonimiz siz uchun qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Keyingi qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Demak, keyingi bundanda qiziqarli videolarda ko'rishguncha, xayr deb qolaman.